Маджон, твой вызов я выполнил. Переходим на новый уровень. Sizga ответкам yubortdi Imra. Bolalar, hozir ko'ramiz. 260 samolyot keyin viz, ozgina qiyroq narsa bergandan keyin ozgina seriozniy bo'libdi. Biz endi seriozniy emasmiz, lekin bu safar sal jiddiyrog'ini beramiz. O'zingizlar bilasizlar, kommentariyaga nima deb yozish kerakligini. Ketdim. Bolalar ko'ramiz, Imran qaytarib olar ekan. Ketdimi? Davay.